Cüpü 27 milyon son boptu, optik şipet şey yaptı. Bu Green Ford make bu. Bu Green Ford make bu. Green Ford mu? Simental mı senin? Green Ford şekli. Cüpü 27 milyon son boptu, ikisi bitti joyda. Optik şipeti yaptı. Bugün hafta günü geç çarşamba 2024 yıl 8 May Farg'ona viloyati Yazyovon tumani Yazyovon chorva mol bozoridan xolasa sizlarga video roliklarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Qirg'izistonda ko'chat buqalari qatoridamiz. Mana shu uchtasi bitta joyda 10 200 000 so'mdan savdolari bo'pti. Akalarimizdan ma'lumotlarni oldik. Berishmadi. Bo'ylariga keladigan bo'lsangiz, bo'ylari shu 1.15 kilosida chiqib qoladi buqalarni. Sifatlari yaxshi ama 10 200 000 so'mdan yo'q ekan. Manosiga 10 million so'mga o'tib bering deyishyaptiki, akalarimiz berishmayapti. Shu buqaga. Bugun ama Yazyovon mol bozori juda avjida o'ta. Bugun mol sal kamroq kiribdi bozorga. Shu buqa 16 million 500 000 so'm bo'pti, olib chiqish ketishyapti. Yaxshi buqa ekan, katta. Bo'ylari ham bu 125 pilisda 130 chiqadi. Mana shu 12 million 700 000 so'mga bor deyshyapti akalarimiz. Shu buqani. Ammo ko'chatlari chiroyli ekan, Qirg'izistonning buqasi ekan. Qaysi biriga bo'ldi aka? Barakat. Nechinchisi? 3-ov. 3-ov bitta joyda. Nech pul bo'ldi aka? Nariga 2 19 ta qog'oz bo'ldi, mana 9 ta qog'oz. Mana o'sha 9 ta qog'oz bo'pti. Shu buqa 9 ta qog'ozga bo'pti. Narigisi mo 2-ov 19 ta qog'ozga bo'pti. 1 million 265 000 so'm bo'lyapti bugungi dollar kurslari. Go'shtlar narxi 80 000 so'm, buqa novvos go'shtlari bo'lyapti 65 000 so'm. Xunajin go'shtlari bo'lyapti. Xudo xolasa bozorlarda narxnovolarni qorani ham oling. Nech pul deyapsizlar buni? 12,5 kam. Shu qorani 12 million 500 000 so'm kami bor deyapti. Endi ozmoz quyosh tushib qolyapti. Videolarimiz ozgina xira chiqib qolayotgan bo'lsa, obunachilarimizdan o'z uzrlarimizni so'rab qolamiz. Albatta besplatni laklarni ayamanglar. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, siz biz chiqarib olayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Savdolari hech birga boryapti hozirgisi. Savdolari har xil 11 ga yaqinlashyapti. 10.5 ga nima deysiz? 10.5 ga. 10.5 ga yomon bo'lmayapti, lekin beravering 10.5 ga. Xudo xolasa 10.5 ga qo'shganiga sotamizmi? Qo'shganiga sotamiz. Nomeringizni qoldiring aka. 33li. 104 0300 0300 shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, kimga qiziq bo'lsa. Bundan tashqari yana bormi xonadoningizda? Bor. Kelishaveradi. Bo'ldi aka, bozoringizni bersa aloqaga chiqishadi xudo xolasa. Bu sotilibdimi aka? Manosi? Sotilmadimi? Qasi? Manosi? Iplarini almashtirishyapti ekan. Nechi bo'ldi? 12 million so'm bo'pti shu buqa, lekin arqa oldilari karobka zo'r ekan. Holatlari ideal. Svejiy yosh ko'chatlarini, mana iplarini almashtirishyapti. Barakalari bo'lgan joylaridan videolarimizni ko'rsatdim. Nech pul bo'ldi jibiga aka? 15 million 700 000 so'm. 15 million 700 000 so'm bo'pti shu ikki buqalar. Bo'ylari shu 1.10 atrofida chiqib qoladi. 1.10 kilosida ham deyveramiz. 1.10 ni ko'raveringlar. Barcha savdolar qattiq bo'lyapti, ulardan ko'rsatib o'tib ketamiz.
Qaysi biriga aka? Yaxshi pul oldi. Men zo'r pul. Nechi pul berdingiz aka? 8 million so'm berishyapti, hozircha berishmayapti. Shu bo'qaga. Bugun oma bozorlar qandaydir, yaxshi bo'lyapti. Necha pul berdinglar Oziz og'a? Necha pul berdinglar? 7.5-76. 7 million 600 ming so'm. Berishyapti. Sotildimi aka bu? Oldingizmi? Ko'chatlari chiroyligida. Aka buni narxi necha pul aka? Bormang. 93 ga bermayapsiz. 9 million 300 ming so'mga berishmayapti ekan shu novvoschani. Bo'ylari shu 1.15 ga yaqin chiqib qoladi. 1.10 plusida. Hozir arqa holatlaridan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Buni barakasi bo'ldimi aka? 1 million 600. Siz necha pul bo'ldi aka? 7 million so'mga barakalari bo'ldi. Shu buqani. Xudo xolasa, og'a baraka topinglar. 7 million so'mga shu buqani barakalari bo'ldi. Shu buqa ham olinibdi. Aka necha pul bo'ldi barakasi buni? Esimdan chiqqan. Aka necha pul bo'ldi? Hozirgi buqa 93 o'pdi. Bir million foydani ag'iga bag'iga ketdi. 1 million deyim hajtog'a, 5 ta turib, kerak emas. Shu buqaga 11 yarim bering, deyapti. Yo'q. Nimadamiz, reportajdamisiz? Mana ko'ryapsizmi, o'sha? Berdingizmi? 11 million 500 ming so'mga barakalari bo'ldi. Svezi joylardan shu hoji tog'amiz oldi. 11 million 500 ga. Aka buni barakasi nechib bo'ldi? 10 million 100 ming so'm. Akalarimiz olibdi 10 million 100 ming so'mga shu buqani. Bo'ylari shu 1.10 plusida chiqib qoladi. 1.15 ga yaqin. 1.15 ham deyolinglar. 1.15 plusida chiqib qolsa kerak. Yazyovonga kelganda ola parodalarni olmasa yazyovonli akalarimiz xafa bo'lishib qoladi. Sababi bu yerda asosan ola parodalarga ishqibozlari juda seroq. Shu buqani ham 97 ga bordi deyapti, berishmayapti ekan. 97 ga. 10 ga bo'lsa beramiz ko'rdingizmi? Yaxshi sotavering dedi. Bugun oma bozorlar juda ajoyib shiddat bilan ketyapti. Shiddat bilan savdolar avjida. Yahyo aka sanab oling. Qaysi biriga bo'ldi? Aka qaysi biriga bo'ldi? Qaysi biri? Ma'lummi? Ha, hashash. Shu buqani barakalari bo'ldi. Sveji joylardan necha pul bo'ldi? 12 million so'm. Ammo juda go'zal, yaxshi navvos ekan. Arqa oldilari keng. Bo'ylari ham shu 1.25 plusida chiqib qoladi. Buqa o'ta go'zal ekan. Arqalari ham keng, oldilari ham zo'r, shaqlari ham kalta ekan.
Shu ikki yosh ko'chat novvoschalarga savdolari bo'lyapti. 14 million so'mga so'rashib turib, savdolari bo'lib turgan joylaridan berishmayapti. Savdolari bo'lib turgan joylarida. Hozir nechtasi bo'lyapti savdo, hoji aka? Ikkovga? 56-57 dan beri. Ikkovlariga savdolari bo'lib turibdi ekan, 5 million 600 ming, 5 million 700 ming so'mdan savdolari bo'lib turibdi ekan akalarimiz. Ettalab 62 dan beri. Ettalab 62 dan bergan deyapti, berganimiz yo'q deyapti. Bo'ylari shu 90 atrofida chiqmas. Birga yaqin buqalar. 11 million 500 ming so'm. Hojaga. 11 million 500 ming. Bachalarni bermayapti. Hozir arqa holatlardan ko'rsatamiz desangiz, savdolar nasibda bo'lib turibdi aslida. Lekin ko'rsatamayapti. Lekin sifatlari yaxshi, yaxshi bo'lib qolar ekan. Olti bo'lsa bor baraka deyapti. 5.5 million so'm so'rashyapti. Yo'q, 6.5 bo'lsa oling. 6.5 bering kami bor deyapti. Nech pul bo'ldi aka bu? 7.5 bo'pti. Mayda buqalar, mayda ko'chatlar, sala hammasi pul. Endi hammani imkoniyati ashinga yetib qolsa. Aka bu buqachalarmi hammasi? Keling aka bitta oling mashinani. Bo'ldi olamiz aka. Qirg'izistondan ham o'tgan ekan akalarimiz. Qirg'izistonda yosh ko'chat novvoschalari. 5 ta novvos, 1 ta xulajin ekan akamizda. Narxlar. Nech pullar ekan endi aka bularlar? 6 million so'mdan kami bor. 5 tasi bitta joyda. Bu ham 6 milliondan Narigi Rossiyskiyning bolasi bu o'qlajinda 6 million so'm kami bor deyapti akalarimiz. Bugun ona video roliklarimizni erta boshladik, lekin mol oz kirganligi sababli shu sal bemalolchilik. Xudoga shukr, bu ham yaxshilikki. Aka bu bizni ham ko'rding, ha, o'rta kam bilan. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bo'ldi Hamid og'a. Hamid og'ani oldik videoga. Aka bu 5 tasi savdo bo'ldimi bitta joyga? Yo'q, so'rashdimi aka? Nech pul? 5.5 Monosiga 5.5 million berishdi, bermayapsiz. 5.5 dan, ha? 11 million so'mga berishmayapti mashin ikkovsini. Qiziqadiganlarga nomer qoldiraylik aka. 90li. 776.
50-21 şu numarga akamızga aloqaya chiqib o'rasan, kimga qiziq bo'lsa. Manzil qayer aka? Akamizning uylari Qoratepada ekan. Mana shu Yazyovonda Qoratepa degan joy bor, juda katta taxta bozor bor ash atrofda. Mabodo bilmaganlarga so'rab borsanglar bo'laveradi. Aka bozoringizni bersin. Bunyod Begoz aka. Xunajin bozorlarda, aha. Xunajin bozorlarda ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Yengil savdolari bo'lib turgan joylarida. Shu xunajinchaga 4,450,000 so'm savdolari bo'lib turibdi, berishmayapti hozircha. 4,450,000 so'm. Bu olib shekilli akalarimiz iplarini almashtirishyapti. Aka, nech pul bo'ldi buni barakasi? ₺63 bo'pti. Aka, nech pulga boryapti? Ha? 4 million so'mga yo'q. Parodalik kelib ish bo'lyapti endi savdolar aka. 4,5 million so'mga yo'q. Savdolari 4,5 million so'mga boribdi, berishmayapti. Keyin odamlar qiziqib o'rab turgan ekan, bir qator videolarni sizlarga ko'rsatib qo'yapmiz. Asosan obunachilarim shu 4 millionlik, 5 millionlik xunajinlardan ko'rsatinglar degan obuna. Aka, buni savdolar nech pulga boryapti? 56ga bo'lyapti. Olinglar. 5,600,000 so'mga berishmayapti ekan shu xunajinni. Savdo sariga 4,450,000 da hali ham bo'lyapti, berishmayapti. Aka, bu necha pulga boryapti? 4,5 qilishibdi aka. 4,5 qilishibdi. Egasi chiqib ketdi. Lekin 4,5 ga meni chamamda lekin aka. Juda qimmatga o'xshadi mana shu yerda. Lekin yaxshi bo'lsa ekan. Mana uni sababi bundancha yirikroq ham aytdi. 4 million 500 ming so'm qilishyapti-da. Mana o'zi. Ha, gap yo'q. Yemlashga tayyor variantlaridan. Ikkitasi bir joyda. Nech pul bo'lyapti aka savdolari? 76. Eng balati 76, bolosiga berdim 76. Bunisigachi? 7. Bunisiga 7 million so'm beryapti ekan, narigisiga 7,600,000 so'm berdi deyapti. Endi arqa holatlariga o'tamiz desak, ozgina suyuq chiqib qo'yibdi. Ashinga arqalariga o'tmadi. Bo'ylari shu biru 15 minusida chiqadi. Biru 20 ga yaqin chiqadi yo. Majillar. Yaylovni yurgan ekan. Majillar. Sekin qisir bozorlarga ham o'tamiz. Bu olim nima aka? Nech pul bo'ldi? 78 7,800,000 so'm. Qisir sigirlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, buni savdolar nech pulga boryapti? 8 million so'mga yo'q. Nechta tutqan aka? Nechta tutqan bu? Uchta tutqanmi bir? Uchta. Uchta tutqan aka. Ustlari ham bor ekan. 8 million so'mga bermadim deyapti. Aka, bunga pul berdingizmi? Berishibdi pul. Nech pul? 64 berishibdi. 6,400,000. Nechta tutqan aka bu? Ikkita tutqan. Ikkita tutqan. 4 kurak ekan.
4 litr suti ham bor ekan buni. Jonivor. 4 litr bor. Ha, hamma yoq to'r ekanda. Gapi bozorlarni. Oma, oma bechmagandan so'ralardi. 5 kg bo'lib yetdi. Ular 5 kg bo'lib yetdi. Gapi rahmat. Voy, ta savdolar qattiq bo'lyapti ekan, ko'rsatib o'tib ketamiz. Bo'ldi, qani bo'lsin. Ketdi. Qayda ber. Qayda bersa o'zingiz sotib olasiz. Mol biziki, olasang undan keyin sotib olasiz. Bekorga berib yuboradi, yo'q emas. Unichariga olsalar o'mabsizlar. Bu odamga o'zingiz biz suvdamiz ustiga sotganda gapsiz yo'q edi. Suvdamizni kam bir o'ringa sotdi. Ha telefon sig joyi bor. Belvoni shuni. Urakmini degan urak, urakmini degan bo'ladi. 13 do. Malades, malades. Zo'r. Mana hozir 13 yarimga so'r. Men 13 sotgan ekan yetdi. 2.5 ga bermadim. 13 yarimga berishmagan ekan. Buni bolasi ham bor shekilli-da. Yo'q, ha, jupi bormi de? Bo'libdi. Buni endi 7 million 500 ming so'm bo'libdi. Yana asarni qo'ymash kerak ekan. Tengan qisira bu ham. Nechta tuqqan ekan aka? Nechta tuqqanini bilmaydi ekan. Oma sutlari bor ekan, 6 million 300 ming so'mga barakalari bo'libdi. Yo'lda kelyapti. Shu bo'g'oz ekan birinchisiga. Tug'ar ekan. 12 million so'm qildi deyapti, bermadi deyapti. Akalarni ma'lumotini so'rab turgan ekan. Eshitib sizlarga ham aytyapti. Bu molga ham hozir savdolari bo'layapti ekan. Bolasi xunajin. Yana bola sigirlar qatorida. 13 million 600 ming so'mga berdi. Sizni olganim yo'q. Bag'doni, bag'doni. Yo'q. Unni. Qisqasi hozir necha pul beryapti aka? 13 million 500 ming so'mga yo'q ekan hozircha. 100 ming so'm talashib turishdi. 100 ming so'm talashib turish olinganlaridan ko'rib qo'yasizlar. Xudo xolasa 9 million 700 ming so'mga barakalari bo'pti. Bolasi xunajin ekan. Nechinchisiga ekan aka? Ikkinchi bolasi ekan. Oma arqalari keng, yaxshisi kerak ekan. 9 million 700 ming. Nech pul bo'ldi? 15 million? Bilmayman, xullas. Bolasi novoz ekan. Shopirmisiz? Yaxshi mol ekanman. Pulni bilaylik desak, akamiz bilmaydi ekan. 15 tepasida bo'ldi shekilli deyapti-da. 3tasi 24 million so'm bo'ldi deyapti, bittasi kichkinaroq aka deb aytishib o'tib ketishdi. Shu katta ola buqalar bitta joyda barakalari bo'pti. 35 million 500 ming so'mga. Mana chiqib choyimni ichib olishdi. Kim kelgan yo'q aka deyapti. Videoga tushib qoraydi. Ha, videoga tushib tushibsan bo'lsang, olmagan bo'lsang. Men olmagan narsada bevolar, uni so'ragan yo'q, men olmayman. Aka, pul sanagani yo'q. Ularni bozorda o'qimay chaqiring o'sha odam, jon aka. 13 million so'm pul beryapti narigisiga. Munosib ikkovini barakalarini aytdik, 35 million 500 ming. Katta buqalar. Munosini ham barakasi bo'lib chekilib. Savdolari bo'lyapti, aniq ma'lumotini bilmadik. O'yta bir semiz buqani ham bari iplarni almashtirish bo'ldi. Hozir to'g'ri chiqib kelgan, chiqib berishyapti. Hozirgi savdosi? Hozirgisi 31. 31 million. Chipiga. Ana ola necha pul bo'ldi? Kim bilmasmi hozir to'g'ri? Ola 14.5. O'zi necha pulga bo'ldi? Ola buqa 14 million 500 ming so'm bo'libdi. Hurmatli obunachilarimiz, hammalaringiz chorvalarga, oilalarga Allohdan barakali kun tilagan oldingi bugungi videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.